Obunachilar hammasini bitta joyda qilishyapti 6:30dan. Soni nechta? Soni. 8 ekan soni. Obunachilar, tishi nima bo'lgan buni? Tishi. Yorganmi? Yorganmi? Tishi bo'lganmi? Hammasi tishi bo'lgan ekan. 8 ekan soni. 6,5 milliondan so'rashyapti. Mana shu ukam o'zi qilyapti. 1, 2, 3, 4, 8 ta. Zo'r ekan. Zo'r ekan. Bitta joyda mana shu savdo qilishyapti, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, 5 milliondan bo'pti qo'ylar. Qozog'iston qo'chqorlari mana. 5 milliondan. Hurmatli obunachilar, mashina o'zini so'ragan ekan, 7,5 ga bermabdi. Hammasi bitta joyda so'ragan, bermagan 6,5 ga. Bittani o'zini so'rabdi, bermabdi. Nomeringizni qoldiring Nobodoga. Yetor. Nomer. 94 687 76 56. Mana shu nomerga murojaat qilasizlar, sotilmagan bo'lsa, murojaat qilinglar, olib ketasizlar kechgacha, xudo xohlasa. Ertaga bemalol telefon qilsanglar ham bo'laveradi. Mana shular 5 dan bo'libdi, 5 dan. Uzr. Nechi bo'ldi? Nechi pul? 77 mingdan taroziga ketdi. Bo'ldi, давай, ketdi. Boyagi gap ertalab. Bo'ldi. Hayda, hayda. Zo'r bo'pti. Hurmatli obunachilar, 27 ta soni 135 million so'm qildi. Bitmayapti. 135 million so'm. 5 milliondan 27 ta qo'y savdo bo'lyapti. 135 million bo'lyapti. Olib borib berish ichida tosh tarozi hammasi. Hatto yo'l kirasi bilan 135 million desa, keyingi 52 dan qilinglar, gap olib borib beraman deyotganmish. Soni aynan 27 ta. Obunachilar, 5 tasi 85 80 mingdan bo'ldi taroziga. Boyagi qo'ylarimiz sotilmadi. Baraka buzildi. Сразу mana 5 tasini sotib yubordi 80 mingdan taroziga mana. 4 milliondan bo'ldi. Obunachilar, soni nechta bo'ldi buni? 10 ta, 4 mana 40 million bo'ldi. 4 milliondan. Kelaverasizlar mana. Soni ko'p, anaqasi ko'p, izi ko'p. Zo'r. Ertaga payshanba bozorimiz ishlayapti, kelaverasizlar. Лайк, подписка, репост sayamizlar. Sizlar uchun harakatda biz. Zo'rdan so'rishibdi. Payshanba bozorda ham bo'ladi, kelaveringlar shunaqa qo'ylarimizni. Qo'zichoqlar bor 75 ta, xudo xohlasa.